Ben aslında Fahreddin Doğruf. Toshkentning eng mashhur blogerlardan biriman. Ko'rdinglarmi, mashhur bo'lib ketganman. Yesishni o'zingizlar uchun buni mana qilib qo'yaveringlar. Oo, assalomu alaykum. Xo'p qizlar, assalomu alaykum. Ismingiz? Kamila. Kamila, mana Fahriddin, ismingiz Kuroz, buyoqqa keling. Xo'p, bola ketmanglar, buyoqqa kelinglar. Ana, nima Kuroz? Hammamiz ana kirib bo'zik keldik. Assalomu alaykum, zdravstvuyte, дорогие друзья. Raytingning mavzusi nima edi? Mana shu normalni o'qish kerak, telefon. Normalni o'qiganda, qishqaroq telefonga qalib yo'q-ku. Yaxshi qadi lekin. O, uydagilar ko'rib turibsan, jiddan yoqotdi, hozir menga qarab. Okay, iltimos, iltimos, okay. Raz, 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 tekshirish ishlayaptimi? Raz, raz, raz. Xo'p, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz? Lochinbek. Manik Fahriddin tanishganimdan xursandman. Bugun imtihon qalay bo'ldi? Nasrining qalanqa? Ajoyib. Chotki. Chotki. Bomba. Yorib tashadingiz. 7.5 8 chiqadi. Chiqadi. Zo'r. Xo'p, qaysi sectionda qiynalib tashadingiz? 4 seding. Rezingda deyarli qiynalmadim. Umuman qiynalmadingiz. 2-ta 3-ta savolga o'xshardi. To'g'ri. Cambridge qaysi biriga yukida? Bilmayman. Qiyinlik darajasi. Qiyinlik darajasimi? Ha, bitta yo'l transport to'g'risidagi bor, o'sha 2-chi sectiondagi matching headinglar o'xshar ekan. Deyarli hammasini urdim. 3-chi sectioni ham osonroq ekan deyarli. Faqat 1-chi sectionda bitta vocabulary qiynaldi xolos. 1-chi sectionda vocabulary qiynaldi. Qanaqasiga? Anu, passage 1-da siz vocabularydan qiynaldingiz. Eng oson qismida. Bitta so'z. Ha, bitta so'z. Ko'rmagan ma'no emas, ujmo ma'no emas. Xo'p, bola ketmanglar, buyoqqa kelinglar. Mavzusi nima edi 1-chi passage? Mavzu. Lekin umumiy nima haqida edi? Keyk haqida. Qancha payt davomida IELTS-ga tayyorlandingiz? 3 yil. 3 yil IELTS so'ziga, yoki umumiy ingliz tili bilan shug'ullandingiz? Umumiy ingliz tili bilan. Umumiy IELTS so'ziga qancha payt? IELTS-ni boshlagan kuningizdan boshlab. 3 yil, 1 yil. 12 oy, 11 oy shunaqa. Desangiz 1 yil. 1 yil. Endi necha olamiz to'g'ri? Xudo xolasa ko'ramiz, 7.5, 7. Zo'r. Qaysi viloyatdan keldingiz? Ohangaron, Toshkent viloyati. Ohangaron. Zo'r. Omad bersin, charchamay, Oshimbek ko'rishamiz. Oo, assalomu alaykum. Rahmat. Sizlarchangiz sog' yaxshi, yaxshisiz. Assalomu alaykum. Sizlarchangiz kim imtihondan chiqdi? Men chiqdim. 6.5 yuz boringiz, chakil? Yo'q, yo'q. Ayt so'shmaganmidingiz? Hop, necha oldingiz endi? Endi ko'ramiz endi. Endi nima? Qanday bo'ldi imtihon? Normal. Zo'rmi? Zo'r. Hop, nima maqsadda ayoq topshirdingiz? O'qishga kirib bo'lgansiz, men bilaman. Magistraturaga. Magistratura uchun. Biz magistratura kiryapti, biz ham gap yo'q ekan. Hop, qancha payt davomida ayoqga tayyorlandingiz? Hals 1 yil. Ayoq o'zga yana 1 yil tayyorlandingiz. Martdan beri. Martdan beri. Judayam zo'r. Hop, qaysi section judayam oson edi? Section. To'g'ri, listening, reading, ili writing. Listening judayam oson bo'ldi. Qaysi kitobga o'xshadi? Cambridge necha? 14-13 bo'lsa kerak. 14-13. Judayam zo'r. Writing mavzusi nima edi? Task 2 da. Zdaniyalar to'g'risida. Zdaniyalar to'g'risida, nima? Umumiy taxminan. Hozir bittasi yesam building di. Siz zdaniya edingiz. Keyingisi qurilish deydi, bo'ldi. Which is better, building taller houses or building them on wider areas. Здравствуйте. Balarroq uylar yaxshimi yoki kengroq uylar yaxshimi? Nima deb o'ylaysiz? Qaysi biri yaxshi? Balarroq yaxshi. Balarroq yaxshi. Tepadan ko'rib turasiz-ya. Kislorod yaxshi tushadi. Bo'l. Mendan so'ramaysizmi? Balanda qanaqaligi yetadi? Xo'p, rahmat kattakon. Biz davom etamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Imtihon tugadimi? Ha, tugadi. Biz tashadingizmi? Biz tashadim. Bular bizani Thompson School o'quvchisi. Drujbada o'qinglar. Pastda har kuni birga zanimatsiya qildik. Bular bilimga ishladilar, men sportga ishladim. Adashasi, nabaradasi kerak. Xo'p. Imtihon qalay bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Bizib tashadingizmi? Reading bilan listening bizib tashadimi? Writing mana shu salanda qolib qoldi. Writing sizda bizib tashadi. Writing mana bizib tashadi. Qanaqa kuchi yetdi shunda go'dizga? Qanaqa qilib? Bilmayman, yetib qoldi. Bizib tashlashingiz kerak edi bu go'za bilan. Biz tashirdi ham, o'xshamay qoldi sen. O'xshamadim. Charchab qoldingiz listening reading'ga. Ha, o'tadi aka, shunaqa qoldi. Oxirgi raundga borganda charchab, charchab qiynalib qoldim. Masalan, normalni o'qish kerak, telefonni. Normalni o'qiganda, qishqaroq telefonga qalib yo'q-ku. Xo'p, uydagilar ko'rib turibsan, jiddan yo'qotdi, hozir menga qarab. Okay, iltimos, iltimos, okay. Xo'p, sen qaysi kursda ketgansiz? Ichib tugatdim. IELTS ichib tugatdim. IELTS ichib tugatdim. 7.5 chiqadi kamida. Inshaalloh 7.5 chiqadi kamida. Chiqmasa biz tashlayman sizni ham aytib qo'ying. Xo'p, readingda qaysi passajda qiynaldingiz? Readingda vasha qiyin bo'lgan yo'q passajlar. Vasha? Yo'q. Buni siri nimada? O'zingiz yaxshi o'qiganingiz ham yo'q, Thompson o'qitganidanmi? Ikkalov ham, chunki Mr. Orif o'zlari ham. Yo'q, nima deyapsiz? Thompson zo'r o'qiganligi. Thompson, ha, Thompson o'qiganim uchun ana Mr. Orif o'qituvchim bo'lganlar, ko'p ana qiyin-qiyin praktikalar berardilar. Shular qilardik, listeningdan ham, readingdan ham. Ikkalovi shundan o'tib ketib qoldi men uchun. Listening ham, reading, ha, oson bo'ldi. Yo, vasha hayajonlanganim yo'q. Men hayajonlanmadim. Hayajonlanish kerak edi. Men hayajonlanmadim-da. Hayajonlanmadim. Chunki Thompsonni ham 3 mok topshirdim-da, mana shu IELTS bo'lguncha. Zo'r. Xo'p, xudo xolasa 2 haftadan keyin javob chiqadi. Shu payt chiqqanda biz Instagramimizdan kuzatib turinglar. Post qo'yamiz 8 addushi, listening, reading 9.
Writing mayli, 6.5 mayli, mayli. Speaking 7. Hozir o'g'limni ko'rasiz. Ana nima kulot? Biz ana kirib bo'lsak kelib, ma bilasan. Ana qiling, chetga olib, bizda shuni kelasini ham. Bo'ldi. Charchang, chetamiz. Faxrdir aka. Ete yakshan ko'rsamiz Messi. E, qizlar. Assalomu alaykum. Ismingiz? Chiqing, o ishingiz so'p ketdi. Ismingiz? Aziza. Malik Faxriddan keling. Ha, mayli topshirmasiz ham, keling, podishga kelavermidingiz? Keling, podishga qilamiz, kelamiz, turib oling. Hop, birla savol beramiz, keling. Hop, Aziza, nima savolingiz bor Azizaga imtihondan keyin? Ne chiqdingiz? 7 plus. 7 plus. Bu 7 plus, ya'ni juda ham zo'r. Hop, keyingi savol. Reading siz uchun qaysi pes qiyin bo'ldi? Reading. Ikkinchi pes qiyinroq bo'ldi. Nimaga? Heading bor-da, shunga sal qiynaldim. Qarang, zaiz hozir sizdan oling bitib olaman aytdi. Headingsda qiynaldim deb. Sizlarga maslahatimiz, headingsda nima qilish kerak ko'proq? Praktika qilish kerak. Ko'proq praktika qilinglar. Xo'p, 3-chi savol, final savolimiz. Eng qiyinini bering, bitta savolni yoritib bering. Mana o'zlar bo'ldi. O'zingizga bitta savol bering. Ket. Writing yozoldingizmi? Ha, yozoldim. Speaking gapirib bera oldingizmi? Ha, gapirib bera oldim. Reading qila oldingizmi? Ha, qila oldim. Assalomu alaykum. Здравствуйте, дорогие друзья. Qizlar, qizlar, qizlar. Ismingiz? Assalomu alaykum. Ustingizga qani kiyib olmaysizmi sovuq? Ismingiz? Qol, ismingiz? Oy, xatir. Ismingiz? Diyora. Bor ekansizmi? Turib turing, mujik. Hamma qochib ketdi. Diyora deysiz. Diyora qayerdan keldingiz? Farg'onadan. Farg'onadan ayol topshiraman deb keldingiz. Farg'ona o'zida ayol topshirsa bo'lmaydimi? Bo'ladi. Nimaga siz Toshkentga keldingiz? Toshkentga qiziqdim, keyin hali Farg'onada Zoom bo'ladi-yu, ko'pincha Toshkentda face to face bo'lish imkoni bor o'shuning uchun. Aha, tushundim. Mana, demak, aytib o'tdilar, agar viloyatda topshirsangiz ko'p, lekin viloyatda ham bilasizmi, face to face speaking topshirsa bo'ladi. Bilmadim. Mana masalan, biz Buxoroga borgan intervyumizdan ko'rsanglar, u yerda face to face speaking imtihon topshirayotganlar ham bor. Xo'p, imtihon qanday bo'ldi? Yaxshi. Qaysi joylarda qiynaldingiz? Qaysi joylarda juda ham osonlik qildi? Nimalar yoqdi, nimalar yoqmadi? Открытый hamsini gapirib tashlaring. Gapiradim men hozir. Nastroyingiz yo'qmi? Nimaga? Nimanidan birini chiqardingiz? Yo'q, hech narsa. Nimaga? Nimadan xafasiz? Ayting. Yo'q. Bo'pti, keling, teskari tura olib ketamiz. Ayting, o'zingiz. Muammo yo'q. Muammo bo'lsa ayting, o'zimiz hal qilamiz, to'g'rimi? Javob. Sizga bitta savolim bor. Qarang, bugun birinchi marta imtihonga kirdingiz, to'g'rimi? Xo'p, bugun nimadir xatolik yo'l qo'ydingiz, tasavvur qilamiz. Ikkinchi safar kirganingizda nima narsalarni qaytarib qilmasdingiz? Ya'ni bizani ko'rib turganligi nima maslahatingiz bor? Imtihon kelganda o'sha narsani qilishmasin. Endi umid qilaman, ikkinchi marta kirmayman. Lekin shu avvalambor birinchi konsentratsiya i o'sha readingda o'sha matching headingslarga e'tibor berishni. Bugun bizani ko'rsatuvdagi eng muhim sizlar eslab qolishingiz kerak bo'lgan narsa, matching headinglarga yaxshilab tayyorlaninglar, chunki bugun 3-chi kandidat aytayotdilar, matching headings qiyinroq bo'ldi deb. Speaking imtihon o'tdimi? Speaking bo'ldi. Nima savollar tushdi? Oson savollar tushdi asosan. Qanaqa? Shu fikr, shu kimgadir maslahat bergan haqida shunaqa savollar. General savollar. Xo'p, shu o'rinda yana bitta narsa aytib o'taman. Ko'pchilik hozir bundan 3-4 oy oldin tayyorlanishni boshlaganlar, dekabr oyiga rektatsiya qilishyapti. Sababi bilasizlar, dekabr oyida speaking savollar, writing savollar o'zgaradi. Ya'ni yanvar oyidan boshlab yangi formatdagi savollar berishni boshlanadi. O'shaning uchun yanvar oyida ko'pchilik rektatsiya qilmaydi, fevral, mart oylariga rektatsiya qilishadi. Xo'p, sizlarga ham maslahatimiz, agar siz yanvar oyiga rektatsiya qilgan bo'lsangiz, xavotir olmang. Yanvarda yana qattiqroq o'qib, yangi savollarni bir marta takrorlaysiz bo'ladi. Agar rekstratsiya qilishni o'ylab turgan bo'lsangiz, masalan, beramiz yoki dekabr oyida yoki fevral, mart oylariga rekstratsiya qilganingiz, menimcha ma'qul. Shu fikrimga qo'shasizmi? Ha, albatta qo'shilaman. Sizga omad, charchamang. O'z qolgandan ham yaxshi ballar oling. Charchamang. Xo'p, siz davom etamiz. Salom aytamiz. Assalomu alaykum, Dilshoda. Buxorodan keldingiz, Dilshoda? Yo'q. Namoydan keldingiz. Namangandan edim. Namangandan keldingizmi? Voy, men sizni Buxoroda ko'rganga o'xshatdim. Xo'p, Namangandan keldingiz. Imtihon qanday bo'ldi? Yaxshi, ko'rinib. Zo'rmi? Zo'r. Bizning Tomsons YouTube kanalida Exam Life loyihasi. Xo'p, bugun ko'rsatuvimiz IELTS imtihoni bugungi kundagisi qanaqa bo'lgani haqida bo'ladi. Siz hozir menga turib, bugun imtihon qanaqa bo'lgani aytib berasiz. Plus kirdik, supervisorlar hammasi yaxshi, kindly bo'lib bizni kutib olishdi. Biz ham xursand bo'ldik, kayfiyatlar yaxshi, xudo xolisa rezultat ham yaxshi chiqadi. Zo'r chiqadigan o'yinlar. Qancha payt davomida tayyorlandingiz? 2 yil. 2 yil IELTS'ga tayyorlandingizmi? Umringiz o'tib ketdi-ku. 2 yil. Odamlar 2 yilda inglizni 2 marta tugadi. 2 marta IELTS o'qib qo'yishdi-ku. Shunaqa. Va, gap yo'q. Nimaga buni ko'p tayyorlangansiz? Hop, 1 yil grammatika tayyorlanganman, 1 yil IELTS. Shunaqa deyinglar. Qarang, shu joyni bitta narsani tushuntirib o'tay. IELTS bilan bu grammatika alohida-alohida narsa. Sizga emas, siz bilasiz, o'sha o'qib bo'lganingizdan keyin bildingiz menimcha. Bizani ko'rib turganlar. Uyidagilar ham bilishmaydi bu narsani. IELTS ingliz tilida bo'lishadi. O'shaning uchun tushuntiringlar. Umumiy ingliz til degan narsa bor. Bu narsa IELTS alohida narsa, ikkalasiga ham juda ham ko'p
harakat qilish kerak. Odam o'ziga bog'liq birinchi o'rinda bu narsa. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi, deb umiddamiz. Xo'p, qarang, imtihonga birinchi marta kirdingiz, to'g'rimi? Sizga bitta savolim bor. Bugun birinchi marta kirdingiz-da. Agar ikkinchi marta kirsangiz, endi kirmang, zo'r ball oling, 8 oling. Va 2 yildan keyin suruvga tugagandan keyin yana keling, 8.5 oling. Xudo xolasa. Xo'p, endi qarang, nima xatolik yo'l qo'ymasangiz, bu bir, ikki nimalarni qilardingiz? Tushundingiz imtihonni? To'g'risini aytsam, birinchi kirishda bab odamda ozgina hayajon bo'ladi, lekin hayajonni bosishga harakat qildim. Anaqa odamlar ko'proq panikaga tushmas kerak. Panik bilasizlar-ku, hayajon. Shunga o'zingizlarga ishonishingiz kerak. Xudo xolasa, masalan, yaxshi bo'lish kerak. Allohga ishonish kerak. Odam o'zini bilimlariga ishonib kirish kerak. Glavning esa hayajonlanmasdan, bor konsentratsiyangiz bilan bor potensialingizni ko'rsatib berishga harakat qilinglar. O'shanda sizlar xohlagan natija chiqadi, to'g'rimi? Xo'p, bugun savollarni ko'rdingiz. Endi shu savollarga qarab, keyingi hafta, undan keyingi hafta topshiradiganlarga qaysi praktikalarni qilishligini, yoki nimaga ko'proq konsentratsiya qaratishligini maslahat bergan bo'lardingiz? Iloji boricha ko'proq o'zingizlarning ustingizda ishlanglar. Qanaqa ishlaysizlar? Qaysi kitoblardan foydalanasiz? Masalan, yo'man, har kimning strukturasi alohida. Birinchi o'rinda o'zlariga ishonish kerak, keyin ko'proq masalan, speakingda partner bo'lib ishlashlarini maslahat beraman. Keyin face to face bo'lib harakat qilishlari kerak, o'zlariga ishonishlari kerak. Iloji boricha kuniga 8-9 soatlab dars qilishlari kerak o'zlarining ustlarida. Juda ham zo'r. Xo'p, hozir imtihonni bitta klass umumiy 6 soatcha taxminan vaqtingiz ketadi. Ya'ni 1 soat oldin kelasiz, 4 soat imtihonda o'tirasiz, 1 soat chiqib ketishingiz bilan 6 soat vaqt ketadi. Endi uyda tayyorlanayotgan paytingizda 6 soat bir joyda telefonga qaramasdan, hech kim bilan gaplashmasdan o'tirmagansiz. O'tirganman. O'tirganmiz. Zo'r, lekin gap yo'q. Endi qarang, chunki natijaga erishish uchun qanchalik qiynalsangiz ham arziydi-da, u natija chiqqandan keyin shunchalik xursand bo'lib ketasiz, qiynalganlaringiz esingizdan chiqib ketadi. Zo'r. Shu joyda aytaman, mana shu 6 soatlik qiyinchilik emotsiyasini his qilish uchun sizlar ham haftada 1 marta yoki 2 marta kamida 6 soat hech narsaga chalg'imasdan konsentratsiya bilan shug'ullanishni mashq qilinglar. Sizga rahmat kattakon, omad, charchamang. Bahodir, salomlar. Yaxshi, siz yurar ekansiz, demakchi. Ketmaysizmi, qachon ketasiz? Xudo xolasa. Mana, CICning o'quvchilari, xudo xolasa yaqin Amerikaga ketishadi. Niyat, plan. 7-da xudo xolasa yuzga kiramiz. Yo'qmi? Uje 7 dekabr kuni. Ha, 7. O'zimizga kirasanmi ikkita? Yo'q, Toshkentdan kiradigan bo'ldi. Toshkentga kirasiz. Zo'r. Xudo xolasa, Bahodirlar bilan yaqinda bizga kirib chiqishgandan keyin intervyu qilamiz bitta. Amerikaga ketishligidan oldin qana qilib Amerikaga ketsa bo'ladi, qana hujjat topshirsa bo'ladi, bu narsani ochib beramiz. Ha, keling, keling. Ana. Ochib beramiz. Hop, charchaga yavlishamiz. Keling, kim topshirdi imtihon? Sizmi? Hop, ismingiz? Nasirbek. Qaysi viloyatdan keldingiz? Farg'onada. Jam zo'r. Sizlarga bitta yengilligimiz bor. Yaqinda Farg'onada Thompson School kutib turinglar, tez kunlarda. Mayli, men spoiler qilib qo'ydim shu joyda. Aytma deyishgan, aytib qo'ydim men. Sizlarga hech kim aytmaydi. Thompson School'da Farg'onada filialni ochamiz. Xudo xolasa. Yana boshqa viloyatlarda ham bittada ochamiz. Bizani kuzatib turinglar. Xo'p. Imtihon qanday bo'ldi? Imtihon zo'r bo'ldi. Hayajonlangan. O'zi kasallikda. Ammo qiynalganki yanagi kasallikda esingizdan chiqib ketdi. Ha, shunaqa bo'ldi. Ammo depressiyaga tushib qoldim, listening. Siqilib qoldingizmi? Nimaga? Listening ba'zilar o'tkazib yubordim-da kasalligim uchun. Keyin nima qildi? Keyin dori so'radim, nimalarni aka olib kelib berishdi, keyin yaxshi bo'lib ketdi. Voy, listening nima qilamiz? Yaxshi chiqadi lekin. Tutki chiqadimi? Zo'r. Men xursand bo'lganim, listeningiz tushirmaganingiz. Eng g'alamiz shu. IELTS imtihoni keyin hafta ham kuni ham topshirsa bo'ladi, muammo yo'q. G'alamiz sog' bo'lish kerak. Endi qarang, listening o'tkazib yubordingiz. Sizda zo'r situatsiya bo'pti. Zo'r emas endi situatsiya. Xo'p, o'tkazib yubordingiz. Readingni o'sha ta'sir qilmadimi? Reading'ni o'zingiz yig'ib oldingizmi? Reading biroz qiyinroq bo'ldi, lekin eplasa bo'ladi. O'qiganlar uchun oson bo'lishi mumkin. Demak, siz o'qimagansiz. Yo'q, o'qiganman. Yo'q, siz o'qimagansiz. 3-chi pesiz qiyinda, lekin marba. 3-chi pesiz qiyinlik qildi. Xo'p, taxminan listening'dan nechtasini o'tkazib oldingiz? 4-tacha. 4-tacha. Hammasi o'tkazib olmas. 4-tadan o'tkazib oldingiz, hech narsa qilmaydi. Keyin 4-tadan keyin o'z konsentratsiyangizni yig'ib, joyini topib oldingiz. Eng muhimi shu. Xo'p, writing qanaqa bo'ldi? Writing zo'r bo'ldi, yomon tomoni hali oxirida jichcha varaq qoladi. Jichcha meni to'ldirmoqdan boshqa varaq so'rasam, anaqa conclusionga varaq yetmas ekan, bering desam, avval to'ldirasiz, keyin beraman deb. Vaqtda vaqt ozgina qolgan. Keyin yozib bo'ldim, keyin berishdi. Berishdimi?
siz bitta varoqni to'ldirib, ikkinchi varoqni olib, uni ham yozib qo'ydingizmi? Yo'q, bitta varoq to'ldiryapti-dim, ikkinchi varoqni berishmadi-da. Ha, tushundim. Demak, ana siz vaqtdan yutmoqchi bo'lib, to'lishdan oldin olib qo'ymoqchidingiz, lekin oldin to'ldirib tugatasiz, keyin olib kelamiz deyshtir. Tushunasizmi, e'tiborga olinglar, so'rayotganingizni beringlar. Mana, fikr. Xo'p, rahmat kattakon, sizga omad tilaymiz. Xudo xohlasa, uyingiz xohlagandan ham yaxshiroq bal oling. Thank you. Xo'p, rahmat, charchamanglar. Xo'p, rahmat. Kasiyer bilan sog' bo'linglar, ko'rishamiz. Bo'l, yozinglar, boramiz. Ko'rdinglarmi, mashhur o'qiyotganman. Yesishni o'zingizlar uchun vinyvayna qilib qo'yaveringlar. Sana. Mana kibr yasovsan mana. Mana sin Faxriddin Do'murov, Toshkentning eng mashhur blogerlardan biriman. Giv boshlaymiz. O, ana giv. Xo'p, do'stlar, biz o'zimizdan giveaway'imizga start berdik. Giveaway'imiz ana mana bu Spark'ga qo'yamiz, Fazliddin Spark'ini. Xo'p, agar kimda-kim shu Spark'ni yutmoqchi bo'lsa, bizani kommentariyada yozib tashlanglar xohlagancha. YouTube kanalimizga obuna bo'linglar. Fazliddin boshchi aylantirib yubordingiz. Xo'p. Giveaway'imizni xudo xohlasa keyingi hafta start. Mana shu nomer necha edi? 598. Spark aynan sizniki bo'lishi mumkin. Kimni oldik hoz? So'roqlik. Yo'q? Ha, men intiqom kelsam deylanmi? Yo'q, yo'q, bana qani. Xo'p. Rahmat. Ketdimi? Ko'rdinglarmi, biz yo'ldagilarni ham tinch qo'ymaymiz-da. Xo'p. Endi serjnilashamiz. Do'stlar, bugun XM Live ko'rsatuvini noodatiy soni bo'ldi. Sababi sizlarni eng yaxshi ko'rgan boshlovchingiz Faxriddin qaytdi. Bundan keyin bizani YouTube kanalda bomba kontentlar ko'rishda davom etasizlar. Oldingidan ham qiziqroq kontentlar endi doimiy ravishda sizlar uchun chiqarib boramiz. Sizlarga bitta o'zimni maslahatlarimni bermoqchiman imtihonga oid. IELTS imtihoniga keldinglar. Birinchi bo'lib amal qilishingiz kerak bo'lgan eng muhim narsa bu hayajonlanmaslik. Mana men sizlarga bitta narsani aytaman. Imtihon davomida hayajon bo'lishi mumkin, to'g'ri. Lekin siz shunaqa tayyorlanib kelishingiz kerakki, bugun imtihonda qanaqa vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar, men imtihonda hayajonlanmasdan topshiraman. Sababi hayajonlanish sizga hech qanaqasiga foyda bermaydi, hech qanaqasiga. Faqatgina bor potensialingizni ko'rsatib bera olmasligingiz mumkin. Shu sababdan maksimal darajada o'zingizni moralni tayyorlab kelingki, imtihon davomida umuman hayajonlanmayman degan narsa sizda bo'lishi kerak. Bu birinchi faktor hayajonlanmaslik. Ikkinchi sizlarga beradigan maslahatim, siz imtihon 4 soat davom etadi. Imtihon kirganingizdan keyin 4 soat davom etadi. Listening, reading, writing. Yig'ishtirib olish, tarqatish, hammani kirg'ishlarman 4 soat vaqt ketadi. Imtihonga kamida 1 soat oldin kelasiz. 1 soat oldin kech qolmay deysiz. 1 soat oldin kelasiz. Endi imtihon tugaganiga hammani galma-gal chiqarishadi va siz 1 soatdan keyin imtihon tugaganiga chiqib bo'lasiz, tashqariga ko'rishasiz, o'rtog'ingizga telefon qilasiz. Bu sizdan 6 soat vaqtingizni oladi, 6 soat. Bu degani siz 6 soat davomida telefondan foydalanmaysiz, o'rtog'ingiz bilan ham hech kim bilan aloqaga chiqmaysiz, ovqatlanmaysiz. Faqatgina suv ichishingiz mumkin, to'g'ri? Siz 6 soat davomida bitta joyda o'tirishingiz kerak. Lekin siz praktika qilayotgan paytingizda bu narsaga tayyorlanmagansiz, ya'ni 6 soat davomida bitta o'tirishda praktika qilmagansiz. Shu sababdan siz imtihonga kelganingizda o'zingizni bor potensialingizni ko'rsatib bera olmaysiz. Tushunarli? Agar siz o'zingizni bor potensialingizni ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, imtihondan oldin kamida 4-5 marta davomida 6 soat, 8 soat kerak bo'lsa 10 soat konsentratsiya bilan shug'ullaning. Men sizga bu narsani maslahat beraman. Albatta shu narsani qilganingizda bu sizga juda ham katta yordam beradi, juda ham katta foyda beradi. Va uchinchi eng muhim narsa, IELTS imtihonini bir oyda paper based formatda, adashmasam 20dan ortiq CD formatda topshirish imkoniyati bor. To'g'ri, to'lov bor $200, lekin $200 hozirgi kunda topish ilojsiz bo'lgan narsa emas. Shu sababdan siz moralni tayyor kiring, imtihonga kirayotganingiz bu oxirgisi emas. Undan keyin yana kirish imkoniyatingiz bor. Tushunsangiz, znaysiz, bunaqa ko'p imtihoni bor bo'lgan paytda o'zingizni stressga solib, siqilishingizga arzimaydi. Tushunsangiz, shu narsaga tayyor kiradigan bo'lsangiz, imtihonda bor potensialingizni ko'rsatasiz va o'zingiz xohlagandan ham yaxshi natijani qo'lga kiritasiz. Agar sizga bergan maslahatlarim foydali bo'lgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, albatta video uchun like bosib qo'yinglar. Men shu like'ga qarab gaplarim yoqqan, yoqmaganini bilib olaman. Undan keyin bizning kanalga albatta obuna bo'ling. Chunki sizni foydali va bombezni kontent kutyapti. Menga ishoninglar. Do'stlar, agar video yoqsa albatta like tugmasini bosinglar, bizning kanalga obuna bo'linglar va videoni sizni ham do'stlaringiz ko'rish uchun albatta ularga yuboramiz. Hammangizga rahmat kattakon. Sizlar bilan yana XM Live loyihasi va men Faxriddin. Charchamanglar.